Коронавирус хамон кун тәртибидә асосий мәсьәлә икән, без хам дастурыбыз авалыда ушбу мавзуга батафсил тохталабыз. COVID-19 га аид статистик рақамлар күз оңгымызда өзгәрә бармакта. Этибарыгыз марказыда куйдагы инфографика. Айн дакыйкаларда дөнья мөкыясында 188 дәүләттә 7,138,885 нафар кеше ушбу кәсәллек белән рухәткә алынган. Шундан диярлек ярым. Аныкрагы 3,311,738 нафар фукара сагайып, айласы багырыга кайткан булса, 406,925 халат өлім белән якулланды. Узбекистонда коронавирус билан боғлиқ эпидемиологик вазият ҳамон мураккаб. Буни касалланиш динамикасининг сўнги пайтларда кескин ошиб борётганидан ҳам кўришингиз мумкин. Ҳозиргина студиямизга ташриф буйрган экспертимиз Нурмат Отабековда жараёнга доир сўнги маълумотлар бор. Ассалому алейкум, Нурмат ака, студиямизга хуш келибсиз. Бугун эрталаб аввалгиларга нисбатан камроқ, яъни 8 нафар кишида коронавирус инфекциясы аниқланганди. Рақамлар камроқ бўлса-да, буни аҳоли орасида касаллик аниқланиётгани бироз хавотирли албатта. Айни дақиқаларга келиб, вазият қандай? Бугун кунининг 1-ярмида яна 34 нафар фуқароларимизда коронавирус касаллиги қайд этилди. Kasallanganlarni barchasi karantin hududlarda joylashtirilgan fuqarolar orasida qayd etildi. Demak, shunday narsa aniq bo'ldiki, mana shu karantin hududlariga joylashtirilganlarni 24 nafari xorijiy davlatlardan, epidemik noxush hududlardan O'zbekistonga charter reyslarda olib kelib karantinga joylashtirilganlar. Bular Rossiya Federatsiyasining Sankt-Peterburg shahridan, Yekaterinburg shahridan, Qozog'iston Respublikasidan Birlashgan Arab Amirligidan kelib O'zbekistonda karantinga olinganlar orasida 24 nafar. Qolganlari esa kasallik bilan muloqotda bo'lish oqibatida karantinga joylashtirilgan shaxslar orasida aniqlandi. Shunday qilib respublikada qayd etilgan kasallarning umumiy soni 4482 nafarni tashkil etdi. Faqat bir narsani bir xursandchilik bilan aytib qo'yish kerak. Bugun kunni 1-yarmida 87 nafar fuqarolarimiz Aniqroq aytadigan bo'lsak, Toshkent tibbiyot akademiyasini ko'p tarmoqli klinikasidan 66 nafar, Navoiy viloyat yuqumli kasallar shifoxonasidan 21 nafar fuqarolarimiz koronavirus kasalligidan tuzalib, reabilitatsiya markazlariga o'tkazildi. Rahmat. Karantin talablarining yumshatilishi, xususan jamoat transportining ochilishi natijasida vaziyat yanada murakkablashmadimikan. Sababi ko'rib borayotganimizdek, kundan-kun vaziyat biroz og'irlashmoqda. Fuqarolar orasida aniqlanish holatlari ko'p. Demak, karantin tadbirlarini yumshatilishi bu epidemik vaziyatga ta'sir qilmasligi mumkin emas. Biz buni o'sha 10-iyuldan 10-maydan buyog'iga aytaylik kuzatish mobaynida ham o'zimiz his qilyapmiz. Negaki karantin tadbirlarini birmuncha yumshatilgani xalqimiz tomonidan boshqacharoq qabul qilindi. Nazarimda ko'pchilik karantin tamom, biz bemalol harakatlansak, aytaylik belgilangan talablarga, tartiblarga rioya qilmasak bo'ladi degan bir fikrni shakllantirdi chamasi. Shuning uchun ham bizda aholi orasida koronavirus kasalligi qayd etilishi boshlandi. Eng jiddiy jihati keyingi paytlarda aholi orasida qayd etilish ko'rsatkichi ham birmuncha ortdi. Demak, biz mana endi jamoat transportlarini harakatlarini boshlanishi yana bir sidra bu vaziyatni keskinlashishiga olib kelishi mumkin bo'lgan ehtimol nuqtai nazardan qarashimiz kerak. Lekin bizni o'zimizni hayotiy tajribamiz bor. O'sha karantin tadbirlari, cheklov tadbirlari juda jiddiy talab sifatida qo'yilgan paytda biz epidemik vaziyatni jilovlay oldik. Demak, xalqimiz ongli ravishda o'sha paytda soha mutaxassislariga yordam berdi. Endilikda aynan mana shu yordamni hech kim darig' tutmasi kerak. Negaki biz o'sha jamoat transportlaridan foydalanamizmi, ko'chaga chiqamizmi, yoki masalan kim bilandir muloqotga kirishamizmi, doim o'z ehtiyotimizni qiladigan bo'lsak, kasallikni yuqtirib olishdan dastlab o'zimizni, keyinchalik oila a'zolarimizni saqlasak, demak biz o'sha koronavirus kasalligini tarqalishiga qarshi tadbirlarda ishtirok etayotgan ko'plab soha vakillarini shuncha qilgan mehnatini bir qadrlagan bo'lamiz. Boisi biz shunchalik erishgan yutug'imizni juda tezda boy berib qo'yishimiz mumkinligini har bir fuqaromiz to'liq anglab yetish kerak degan fikrdaman. Albatta, taqdim etilgan ma'lumotlar uchun rahmat. Dasturimiz esa davom etadi.